Assalomu alaykum kutilmagan qadrli loyihani kuzatuvchilari, Diyoraxonda yana bir insonni xursand qilamiz. Tomonga ishim tushib borgandim. He bir qaro ko'z aqli hushim oldi yo. Hayol surib telbalardek yurgandim. Gulim birdan sevaman deb qoldi yo. Quvonib qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa-singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Ominaxon opamni tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kun. Ominaxon opamni tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kun. Ominaxon opamni tug'ilgan kuni, Ominaxon opamni tug'ilgan kuni. Bugün ko'zlaringiz chaqnab yulduzday, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, dunyoga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergatsin qadamingizda, rahmatlar ergatsin qadamingizda. Baxtdan sarmaz bo'lsin yuragingiz ham, gulib chechak bo'lsin qadamingizda. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Hurmatli jiyanim Ominaxon, tug'ilgan kuningiz bilan qutlab qolamiz azizam. Hayotingiz baxtli lahzalarga va takrorlanmas ajoyib hayajonli daqiqalarga to'la bo'lsin. Hayot so'qmoqlarida sizni qo'llab-quvvatlovchi va umid baxsh etuvchi yaqinlaringiz, istalgan paytda yordam qo'lini cho'zishga tayyor turuvchi do'stlaringiz aslo sizni tark etmasin. Hayot yo'lingiz igna bilan ko'z o'qiga yozishga arzigulik ibratli va takrorlanmas baxtli onlarga to'la bo'lsin. Ilohim, farzandlaringiz, yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Oila a'zolaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rsin hamda qo'llab-quvvatlasin hamda hurmat qilsin. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz hamda hurmat qilamiz. Assalom jiyanim. Deya bugun bizning mehmonimizga Hanifaxon opamiz, xolajoningiz mana shunday chiroyli va beqiyos bo'lgan tabriklarni, tilaklarni yo'llab qo'yganlar. Qalbingiz hayot baxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin muddom baxt omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshifta qalbingiz tuymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling, doim qadrdon. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Deydilar o'tkinchi dunyosi bir kam, o'tkinchi dunyoda chekmang ham alam. Yaqinlar baxtiga bor bo'ling har dam. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya bugun bizning loyihamizga barcha qadrdonlaringiz hamda xolajonlaringiz mana shunday chiroyli va beqiyos bo'lgan tabriklarni, tilaklarni yo'llab qo'yganlar opajon.
Sağ selamet. Bolajon jiyaningizga dil izhorlaringiz, tabriklaringiz bo'lsa aytib qoldirishingiz mumkin. Assalomu alaykum, do'stlarim, qarindoshlar. Mana bugun tugadim tavallud ayyomimdan tabriklayman. Onasini baxtiga hamisha sog' salomat yursin, qo'shqanma qo'sha qarisin. Qo'llarini oziq-ovqatini ko'rib, sog' salomat yurishini tilakdoshiman. Uzoqlar yukasini nomidan ham tabriklab qo'yaman. Qarsanglar bo'lsin. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin, tanijoqlari sog' bo'lsin. Og'iz dil izhorlaringni, dil so'zlaringni tavallud ayyomlarida qutlab qolasizlar, aytib qoldirasizlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Payg'ambar Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salom va salovatlar bo'lsin. Mana shunday feyzli darsxonada o'tirish hammamizga nasib ey Allohim. Mana shu farzandlarim bilan ominaxon nabiramga umri uzoq bo'lsin, rizqi vaqti bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qarisin, baxtli hayotlar kechirsin iloyim. Fatima Zahra'nın arkasından Allah'ımdan so'raymanki, yana Hasan Husanlarni bersin, yayrab yashnab, o'zlaridan ko'paysin, ikki tomon ota-onalari ularni baxti kamolini ko'rsin, xo'jayini bilan qo'sha qarisin. Bu bizni tabarik katta xonadonimizga hammalaring xush kelibsizlar, umrlaring uzoq bo'lsin, rizqlaring ortiq bo'lsin. Siz sozandalar ham xush kelibsizlar, umrlaring uzoq bo'lib, xalq xizmatidan charchamanglar, doim shunday xushchaqchaqlik bilan birgalikda ko'rish nasib qilsin, mehr-oqibatimiz uzilmasin. Mana shu qizim Ominaxonga Allohdan avvalambor sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilayman. O'g'lim bilan qo'sha qarisin. Ilohim Alloh bergan mana bu Fotimaxon, Zahroxonlar iymonli, ittiqoqli, sog'lik, soliha, qoriya qizlar bo'lsin ilohim. Sizlarga ham san'atkor o'g'illarim, umrlaringga umr, san'atlaringga san'at qo'shilsin ilohim. Rahmat sizlarga. Ilohim shirin tilaklar ijobat bo'lsin. Endi oilaviy bitta chiroyli o'yin raqslariga taklif qilamiz, ha? Marhamat. Oqibatlaringa do'stlik qilsin. Alisher tanijoqlaringiz sog' bo'lsin. Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Didor esa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Miskin topib bo'lardi, har kun bo'lmasa-da mayli, onda-sonda. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Har kun bo'lmasa-da, onda-sonda yig'ilib ko'rishaylik jigarlarim. Jigarlarim, oh mening jigarlarim. Sog'inganlarim, ey sog'inganlarim. Jigarlarim, oh mening jigarlarim. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim.
ishqni jayladik, oynasin ayladik, sarmast ayladik. Mening yuraginimga ishqni jayladik. Chiroyli sen tengiyo, endi halovatim. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. O'zing aytgin bu yog'i qancha bo'ldi. Eslab gohi tanam muz qolsa, yurak yonib cho'g'idan qancha bo'ldi. Sog'inchimni sixga tortib o'tulasan. Salomat bo'linglar. Aldan toshgan Shabroq bersin endi. Aloqat qasiran o'tding aynida. Qanoatda majnun man Sizlarga ko'p rahmatlar aytamiz. Mana shu go'daklarimiz katta bo'lsin, ominaxonam uzoq umrlarda ko'rib turmush o'rtog'idan ham qo'sha qarasin. Orqasidan Hasan Husaynlarni tug'ib, katta qilib novvoslarni yetalab boring iloyim. Sizlarga ham rahmat. Yashanglar o'g'illarim. Keyingi tug'ilgan kunlarimizda ham qatorimizda kam bo'lmasdan hammamiz qatnashishni nasib qilsin ilohim. Jonlaringiz sog' bo'lsin, pullaringiz sog' bo'lsin. Rahmat hammaga. Salomat bo'lasizlar. Rahmat.